Ассалауму алейкум, құрметті каналымыз көрушілері. Бүгін 22 март 2026 жыл, Нүкіс мал базарға келдік. Міне, бағаларын бір қайтара көріп кетейік. Шеті қасынан бірі мал базар ғой. Міне, Нүкіс мал базарда бүгін жүдә арзан екен. Басқа мал базарлармен салыстырып көріп жатырмын. Қойлар жүдә арзан деп жатырыпты. Қозы қойлар бар, міне, алып бағам күзге дейін деушілер. Міне, қазақи. Міне, қошқар бар екен. Міне, бағаларын бір қайта айтып өттік. Мағлұмат үшін телефон нөмір төменге қалдырып кетемін, хабарласа бересіз, жігіттер. Қошқарлар неше сом болады, аға? Аға, базарын берсін, саудасын берсін. Көке, қошқар. Так, 3 жасар қошқар ғой бұл, ә? Ал неше сом айтылып жатыр қошқарлар? Айта бер, бағасын айта бер шамалап. Сізді түсірмеймін де, қошқар түсіріп тұрмыз. 3,5 миллион айтылып жатыр ма? Иә, береді. Иә, беретін жер ма? Аха, 3,5-ға беремін деп жатыр ағамыз. Так. Неше жасар? 3 жасар бар, иә? 3 жасар қошқар, міне. Ол саудасын берсін. О, мен қошқар көп екен ғой бұл базарымызда. Неше сом деп жатыр, апа? Сен аларын айта бер, қорықпа, мынау. 4,5 миллион айтып жатыр ма? Неше жасар бұл? Екіден өткен ғой, 2,5 жасар. Ә? Жас, 1 жасар. 1 жас, 1 жасар дейсіз ба? 1 жасар деп жатырыпты, міне. Так, 4,5 айтылып жатырыпты. Мына ұрыс, мына ұрыс, қарасы ұрысуға даярлаған ба деймін, ә? Болады. Так, қазақы ма? Қазақ. Міне, қазақ қошқарлар. Мына қарасы. Лақ ешкілер неше сом болады? 3 миллион айтылып жатырыпты. Келісіп береміз, иә. Сауып отырған değil mi? Иә, мынандай болды. Мен қала күні мына жаққа келдім ғой. Болады, базарын берсін. Қой, міне. Бұл 3 сом болып жатыр. Бұны 2 800 000 болса, беріп жіберемін. 2 800 000 болса ма? Бұл қысыр ма? Қысыр ғой ол. Қысыр, иә? Сойысты. Сойысты екі болады. миллион сегіз жүзге қазір қосып бермейді. 2 800 000-ге. Мынау бір 20 килодан зият еті бар. 2 800 000 болса, беріп жіберемін, міне. Болады. Ол семіз екен, міне. Етім жақсы, міне. 23 кило беріп қала ма? 22, 23 кило. 20-дан зият анық. 20 зият, ә? 20 анық береді. 20 анық береді деп жатыр. Любой адамға көрсете бер. 2 800 000 болса, беріп жіберемін. 2 800 000. 4 миллион айтылып жатыр ма? Болады. 4 миллион айтылып жатыр, серке. Так, неше кило беріп қалады? 5 жасар ма? 25-тен зият па? 30-дан зият, 20. 30-дан зият па? Неше жасар деймін? 5 жасар дейсіз ба? 5 серке, иә? Ол неше сом айтылып жатыр? Төртеу айтып тұрмын. 4 миллион айтылып жатыр, иә? Базар неше сом болады? 3-те 3 болды. 3 300 000 болады ма? Сәл кәме бар, иә? Сәл қоссақ, беріледі. Болады. 5 жасар серке. 3 300 000-ге сұрап тұрған екен. 30 килодан зият көші бар деп жатыр. Міне, қозы қойлар түсіріп жібер екен. Міне, қошқарлар. Міне, мына семіз. Мощный гисарский қозылары бар, міне. Мына қозымыз не? Қазақ екен бәрі. Қойлар Қазақи. өзі еті береді. Ha. Қозысы мынау нашар, мынау қошқар. Қошқар мынау. Мына қошқарлар бар, мына қара. Мынау жаңағы қозылы қойға неше сом айтылып жатыр? Қозы қой. Мынаған 4 миллион, мынаған 4,5 миллион. Мынаған 4 миллион айтылып жатыр, ә? Міне, қозы. Мынау еркек, ә, қозысы. Мына. Мына қозысы еркек деп жатыр, мына. Чистый гисарский. Болады, саудасын берді. Базар неше сом болады? Бүгін саудагер жоқ па деймін, ә, сырттан келіп жатқан. Ол бар, мен кеше болды да базар. Болмаса толып тұр еді. Алардан баталай әкеліп. Алтыншы күн болады, ә, постоянно бұл жерде болады. Иә, бұл жерде қала күн, үшінші күн базар болады. Қала күні һәм үшінші күні келсеңдер болады екен, базар болады екен. 2 күн болады Нүкіс. Аптесіне 2 күн болады. Нүкіс маш. Нүкіс. Мал базар, міне. Қошқар. Неше жасар бұл қошқар? Бұл қошқар 2 жасар қошқар, міне. 2 жасар. Енді түсіп жатады да, міне. Міне, тістері таза екен. Міне. Оған 4 миллион сом айтып жатыр. 4 миллион. Сепсемізден қара. 4 миллион. 4 миллион айтып жатыр, иә? Азғантай қайтуан береміз. Қара, мынандай қойлар бар. Еділбай қойлар. Большой мына? Сәл қоспағы бар, міне. Қоспақ. Қошқар Еділбай қой да бұл. Уаз. Уаз ба? Неше сом бұл? Бұнан 4 миллион айтып жатырмын. 4 миллион айтып жатыр. Қайтып Болатын беремін. жері? Болатын жер 3 миллион 800 болса беремін. 3 миллион 800 болса, ағамыз береді екен. Міне, мына қой бар. 3 миллион 200 мың сом болса беріп жіберемін. 3 миллион 200. Неше жасар бұл? Ой, бұлан бір 3 жасар қой ғой. 3 жасар, мына тісін көр. Көрсетіп жатыр, міне. Салмағы бір 23-24 кило еті бар. 24 кило еті бар дейді. Міне, мына қошқарлар бар. Мына тоқалақ қой ма, қошқар ма? Қошқар үшеуі. Үшеуі қой, үш қошқар, міне. Неше сомнан айтып жатыр? 3 миллионнан. 3 миллионнан, не? Қалегеніңді ала Міне, бересің. тоқалағынан бағам дегендерге, міне. О, мына қара. Міне. Ұзын бой. Жас қошқар. Бойлары биік екен, міне. Жас. Да, 1,5 жасар, иә, бұл, иә? Иә, бахарде туған қозылар биыл. Бірден өтіп жатыр, иә, сәл. Бахарде туған қозылар да енді. Бірден сәл өтіп жатыр. Бұлар келісіп беретін бағалар неше сомнан? 3 миллионнан болса, қалеген алса. 3 миллионнан, иә? Мына екеуін алса, 2 миллион 800-ден. 2 миллион 800-ден дейді, міне. Басқа мал базарларымен салыстырып көріңіз. Міне, басқа мал базарлары түсіп жүрмін, міне, қойлар жүдә қымбат еді басқа мал базарларда. Бүгін, міне, Нүкіс мал базары арзандау екен, міне. Мына буаз қойлар бар. Міне. Я бісміллә. Қара, гисар, чистый гисарский. Енді тіс жаратын қозылар. Буаз. Буаз, иә? Бұлар 3,5-нан айтып жатқан, келісіп беремін. 3,5-нан болады. Мына Так, қой бар, міне. бұны мағлұмат үшін телефон нөмір қойып кетейік та, іздеген әзір. Бұл қоя береміз. Қара, мына қойлар бар. Енді, міне, күн жылып, құда қаласа, той томалақ басталады ғой, құда қаласа. Мына қой қысыр бірақ, не? Қысыр ма? Төртеуі буазы. Мынау қысыр, ә? Қысыр қойға Так, мағлұмат үшін телефон нөмір айтып кетейік та бұлар. 88 88-ден 561 561 16 16. 16 16. Ағамызға хабарласа бересіз. Құда қаласа. Қалесең, жаңағыдай сойыстық қойлар керек болса, 140 мыңнан үйіне апарып сойып береміз. 140 мыңнан, ә? Ауа, ешкі, серке керек болса. Гласы 140 мыңнан үйіне барып сойып береміз, ә? Нүкіс қаланың ішіне бұл, ә? Нүкіс қаланың ішінде ол. Нүкіс қаланың ішінде болса, 140 мыңнан барып сойып береміз деп жатыпты. Жаңағыдай Тақаташ, Кегейліге болса да, бір 50 мың сом проезд қосамыз да, апарып сойып береміз. Тақаташ, Кегейлі болса, 50 мың сом доставкасыменен. Жаңағыдай ешкі, серке керек болса, 110 мыңнан сойып береміз. Бір серкеге 110 мыңнан, ә? Постоянно үшінші күн қала күні осы базарда тұрамыз. Ең Үшінші күні қала күн. Базар болады дейді. Егер заказ болып жатса, Бозжиелі, Кегейлі жақтарға 50 мың сом метан пұлын берсе, апарып сойып береміз деп жатыпты. Жоқ, 50 мың бермеймін, өзім апарып алып кетемін десе, ондайға да келісемін саған. Болады, бәріне келісеміз деп жатыр. Болады, саудасын берсін, алғандар берекесін берсін, ақшасын болады. 4 миллион айтып жатыр ма? 3 миллион 600-ге сұрап жатыр базар. Әне, семіз болады, семіз екен. Ал мына құйрықтарынан белгілі ғой. Қандай порода дейсің? Гисарский ол. Порода. Тістерін көрсеткен. Ой. Күзге дейін бағамын десе. Былтыр бахардегі қошқар ғой. Бәрі. Әлі енді 1 жасқа толады, бір 8 айлық па, сондай міне. Әлі 1 жас толмаған, иә? Ондай абзыға деп жіберіп қоясың, бір асау емес. Жайлап өзі жем жейді де, абза жүре береді. Ә, болады, міне. Бір өзі болса да бақырмайды ғой. Мына жуас қошқар. Жуас қошқар алып бағам үйге мабаға десеңіз болады, міне. Жуас. Болады, саудасын берсін, берекесін берсін базардың. Нүкіс Орақбалға мал базарға келе берің ал. Болады, Нүкіс Орақбалға мал базары. Көп базардан арзан береді. Болады. Міне, Нүкіс мал базардағы дәм базарынан бір қайтара түсіріп өтіп кетейін. Мағлұмат үшін бір керек болар. Пайдамыз тиіп қалар деген мақсатта келдік, міне. Ал мына дәнілер неше сомға, тауық жемі бұл, ә? 5000 банк. 5000 ба банкісі? Мынау қандай, бәрін айтып тұрмын мағлұмат үшін? Витамин бан 5000 банк. 5000. Мынау Мынау үш банк 10 000 жері. Үш банкісі 10 000 ба? Ава. Тауық алсаңыз болады екен, арзан. Күрішлер неше сом болады? 5,5-ден килограмм. Қай жердің неме? Шоманайдың. Шоманай, иә? Міне, аппақ екен, міне. Нүкіс 2. Нүкіс 2 деген, иә, күріш, иә? Ұсақ бар. 3 банкісі 10 000. Ұсақ бар екен, міне. 3 банкісі 10 000 сом екен. Мына жерде қызыл бұйра, банкісі 5000. 5000-нан ба? Мәкке бар, 5000-нан банкісі. Мәкке ма? Міне, ірі екен, иә? Маңғыттың мәккесі. Маңғытский, иә? Ірі. 5000 ба банкісі? 5000 алады. Банкісі 5000 сом деп жатыр екен. Жүдә ірі екен, міне, мәккесі. Міне. Бидай бар, 3 банкісі 10 000. Бидайым бар екен, міне. 3 банкісі 10 000. 10 000 сом, иә? Жем бар. Тауыққа жем іздегендер болса, тек көресіңдер. 3 банкісі 10 000 сом деп жатыр. Қайсысы жаңа тағы біреу бар еді, 3 банкісі? Мынау ма? Мынау, иә? 3 банкісі 10 000 сом, міне. Тауық жем алам деушілер болса. 2000 бар, арзан 2000. Мынау ма? 3 сом ба? 2000 банк. Банкісі 2000 ба? Не шігін бар деп жатыр. Шөжелерге аламыз деушілер болса, банкісі 2000-нан деген. Мынау не, міне, мынау не қылған ғой, қаразғы. Ал мәкке. 5000 банк. 5000 сауынларға беретін болсаңыз, міне. Банкісі 5000. Банкісі 5000 сом деп жатыр. Бидай кепек бар. Бидай кепек 4000 бар. 4000 ба, гласы ма? Не болады, не? Гүлжара жоқ па, гүлжара? 3 сомнан болады негізі. Гүлжара. 6,5 қарай. 6,5-нан ба? 6,5-нан гүлжараларым. Қазір міне өтіп кеткен екен гүлжарасы. Осы дәндердің міне бағаларын бір қайта таныстырып өттік. Мағлұмат үшін телефон нөмір. Мына Нүкіс мал базарға келе бересіз. Дән керек. Тауыққа іздесеңіз, сауын барлар. Мағлұмат үшін телефон нөмір қойып кетемін. 88 88-ден 093 093 03 11. 03 11. Осы нөмірге байланыса бересің. Апарып беру, доставка дегендер, ондай қызметтер бар ма? Ә? Нүкістің ішінде болсақ бар, қалтамен алады. Ә, қалтамен алады. Неше қалта алса, доставкасы бар? Екі қалта, бір қалта. Ә, бір қалтаға дейін доставка болады, ә? Міне, апарып беру қызметтері бар екен. Бір қалта алса, апарып береміз деп жатыр. Дән, жем болады, берекесін берсін. Міне, күріштің бағалары. Міне, 6000 сомнан екен. 7,5 мыңнан. Екеуі екі сорт па? Гүлстан біреуін 2. Мынау Нүкіс 2 ме? Гүлстан. Мынау Гүлстан ба? Ә, Гүлстан деп сорт деп жатыр. Мынау Нүкіс 2 ме? Нүкіс 2 мынау. Ценалары. Мына телефонда жақсы көрінбей жатқан шығар, бірақ мынау ірілеу екен, міне. Мына жай 7,5 дегені. Бұл ояқ оны. Бұл. Міне, машинелердің бағалары. Машинелердің бағалары. Неше сом болады машинаның бағалары? Ә? Классы ма? Банкісі 13 000, иә? Банкісі 13 мыңнан дейді. Қой мерекеге іздегендер болса, міне, күріштің бағаларын бір қайта таныстырып өтеміз ағамызға. Мына лазер күріштер қанша екен? Қазір 10 000 беріліп жатыр ал. 10 мыңнан ба? Болады, міне. Ал сол Нүкіс қалашы ма, Нүкіс район ба? Нүкіс район. Нүкіс райондікі болады.